Keyingi misolimiz oxirgi raqamni topish va guruh 2-1. Ushbu yig'indining oxirgi raqamini toping. Demak, yig'indining oxirgi raqamini topish uchun biz avval qismlarga bo'lib olamiz. 3 ning 12-sining oxirgi raqamini aniqlaymiz. Avvalda ko'rdik, biz 3 4 tada qaytadi. Bizda 3. Oxirgi raqami 4 tada qaytadi. Shuning uchun 10 ni 4 ga bo'lamiz. Bizda 2 qoldiq bo'ladi. Bu 2-pachkaning bu uzr 3-chi pachkaga o'tadi va 2-chi qatorga mos keladi. Demak, bizda bu oxirgi raqami 9 bilan tugar ekan. 2 ning 11-sini oxirgi raqamini aniqlaymiz. Demak, 2 ning darajalari qanday oxirgi raqam bilan tugashini aniqlab eslab olamiz. 2 ning 5-32, demak, 4 tada qaytishini eslab oldik. 11 ni 4 ga bo'lsak, bizda 3-chi pachkaga to'g'ri keladi va 3-chi qatorga to'g'ri keladi. Demak, oxirgi raqami 8 bilan tugar ekan. Oxiri 9 bilan tugagan songa oxiri 8 bilan tugagan sonni qo'shsak, oxiri 7 bilan tugaydi. Juda ham oson savollar. Demak, javobi D bo'ladi.